Target xususiy maktabining Sergeli filial bitiruvchisi Azbek bo'ladi. 29 avgust kuni shartnoma imzolangan keyin. Keyin fikrlarim o'zgardi. Mahalla universitetlariga topshirmadim. Faqat chetga harakat qildim va xudo xolasa erishdim. Polshani Vista universitetiga topshirdim va o'qishga qabul qildim. O'tda bo'layotgan har xil dunyoviy bizneslarni ko'rasiz. O'zbekiston xalq kirib kelmagan bizneslar o'qiysiz. O'zbekiston kirib kelmagan bizneslarni amalga oshirish harakat qilasiz O'zbekistonda. Ishchi emas, ish beruvchi bo'lish kerak ekanligi bo'yicha nima turtki berdi sizga? Menga turtki 10-sentyabrdagi sizni biznes treningingiz. Adam rozi, oyim shu saat kelmoqda. Ota-ona qachon xotirjam bo'lar ekan? Qachonki farzandiga 100% ishonsa. Biznes ochib o'shan yurtish. Demak, o'sha sohada biznes qilish uchun o'sha sohani zo'r o'rganish kerak. 10 yildan keyin men o'zimni Amerikadan kelgan va O'zbekistonda hali ochilmagan biznesni ochish niyatidaman. Ummatga foydasi tegish uchun O'zbekiston. Germaniya institutiga kirdim. IELTS talab qildi, IELTS'im yo'q hali. 6.5 IELTS talab qildi. Amerikaga topshirdim, Amerikaga ham kirdim. Unda ham IELTS talab qildi. Chet elda o'qishimiz uchun biz qaysi sinfdan tayyorgarlikni boshlashimiz kerak? 7-chi yoki 8-chi sinf. 11, 11-chi sinf juda kech. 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 Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Target tadqiqot ko'rsatuvimiz davom etadi. Bugun 7 avgust 2023 yil. Target tadqiqot ko'rsatuvimizning suhbatdoshi Target xususiy maktabining Sergeli filial bitiruvchisi Azbek bo'ladi. Azbek, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Demak, Azbek, tadqiqotimizni qisqacha tushuntirib o'taman. Target tadqiqot ko'rsatuvi shunaqaki, bugungi olinadigan suhbatimiz YouTube'ga joylanadi va oradan yana 2 yildan keyin, 5 yildan keyin sizni topishga urinamiz va siz bilan yana suhbat olamiz. Deylik, siz chet elda bo'lishingiz mumkin. Onlayn suhbat qilamiz yoki o'zimiz chet elga borganda siz bilan suhbatni olish niyatidamiz. Va hozirgi fikrlaringiz bilan 5 yildan keyingi fikrlaringiz o'rtasidagi farqni tadqiqot ko'rinishida olib bormoqchimiz. Ma'qulmi? Xo'p, demak, sizga bir nechta savollar bilan murojaat qilaman. Targetga kelishingizdan oldin qachon keladingiz o'zi? 29 avgust kuni shartnoma imzolangan o'tgan yil. 2020. Demak, ro'na 1 yil pashti, 1 yil bo'pti. 1 yil oldin qanaqa fikrlardingiz, fikrlashlaringiz qanaqa edi va targetga kelgandan so'ng fikrlaringiz qanday darajada o'zgardi? O'zi 1 yil oldin odam hali maslahat o'sha tavsiya bermasdan oldin shu targetda men DTM'ga tayinlanib yurardim. DTM degani ya'ni mahalliy universitetlarga. Ha, mahalliy O'zbekiston davlat universitetlariga matematika fizika yo'nalishi bo'yicha tayinlanardim. Adam shu o'qib ko'rmaysan deb tavsiya berdilar. Shundan keyin sal ikkilandim to'g'risi. Chunki katta summa. Ham shundan keyin keldik, ko'rdik, mali o'qiyman dedim. Keyin fikrlarim o'zgardi. Mahalliy universitetlarga topshirmadim. Faqat chetga harakat qildim va xudo xolasa erishdim. Hozir qaysi universitetga topshirdingiz? Polshani Vista universitetiga topshirdim va o'qishga qabul qildim. Qabul qilindingiz. Hozir viza jarayonlaridami? Viza 11-da xudo xolasa kiraman. 11 avgustda. Demak, viza olishingizga xudo xolasa muvaffaqiyat tilab qolamiz. Demak, nima uchun aynan Yevropaga endi topshirdingiz? Nimaga o'zimizda ham Toshkentda chet el universitetlari bor-ku? Bar Yevropa bar atmosferasi boshqacha, o'ylashimcha Toshkentdan. Chunki Toshkentda qolganingiz bilan barchasi qilib qolasiz, do'stlaringiz bo'ladi. Yevropada qulayliklar ko'p, chetga qolgan davlatlarga chiqish bo'yicha. Kuchaygan davlatlar, masalan, Germaniya yoki Amerikaga chiqish bo'yicha. U Germaniya Amerikaga chiqishdan maqsad o'zi nima? Nimaga kerak chet elga chiqish? Chunki o'tda bo'layotgan har xil dunyoviy bizneslarni ko'rasiz, O'zbekiston xalq kirib kelmagan bizneslar o'qiysiz. O'zbekistonga kirib kelmagan bizneslarni amalga oshirish harakat qilasiz O'zbekistonda. Xudo xolasa shu niyatdamiz bizlar. Yaxshi, endi qarang, hozir butun 1 yil davomida o'qigan targetda bo'lgan 1 yil davomida o'tkazgan vaqtingizni bittagina so'z bilan aytib qo'ydingiz-da. Ya'ni kengroq bizga kerak. Mana target faqatgina chet el o'qishiga, o'qitishga agitatsiya qiladi bo'ldimi? Yoki siz misol uchun oddiy DTM'ga tayyorlanib yurganingizda endi Polshaga kirish fikrini berdi bo'ldi, boshqa hech narsa bermadim. Nimalar oldingiz targetdan?
ko'p narsa oldim. Shu yurtni qadrlash, yurtga kelib biznes qilish. O'zi biznes ochish niyati yo'q edi, faqat ishchi bo'lib ishlash niyat bor edi 1 yil oldin. Bu yerga kelgandan keyin fikrim o'zgardi va ish beruvchi harakat qilish boshladim, ish beruvchilikka harakat qilish boshladim. Nima sizga turtki berildi o'sha ishchi emas, ish beruvchi bo'lish kerak ekanligi bo'yicha nima turtki berdi sizga? Menga turtki 10-sentyabrdagi sizning biznes treningingiz. 10-sentyabr, aha. Birinchi biznes trening biz uchun qilingan. O'sha kuni siz meni masalan chiqarib sakratib ko'rdingiz, o'zim 1400 ta sakraman deb o'ylandim-da, birinchi oyoqda, bitta oyoqda. Lekin qilganimda 100 ta sakradim. Shu o'ylaysizki, siz kamroq qilasiz bo'lsa, lekin harakat qilib ko'rsangiz, bundan ham ko'proqga loyiqsiz va qila olasiz. Shundan keyin chetga harakat qilish boshladim, O'zbekistonga harakat qilmasdan. Mana siz uydagilar qanday fikr bildirdi? Aynan sizni hozir oldinga qo'ygan maqsadlaringizga uydagilar fikri qanday hozir? Ijobiy, yaxshi. Qo'llab-quvvatlashyapti. Yoki chet elga chiqma, nima qilasan degan to'siqlar yo'qmi? Ba'zida bo'ldi, masalan, o'sha DTMga kirib topshirib, o'zim mana shu o'qimaysan deshdi. Yo'q dedim, baro o'qiyman deb chetda. Adam rozi, oyim shu sarf ikkilanibdilar. Adam rozilar. Xavotir olyaptimi? Ha, xavotir olyaptim. Yaxshi. Demak, bu xavotir olish menda ham bo'lgan. Men ham masalan Amerikaga chiqishimda otam rozi bo'lib, onam ozgina xavotir olgan paytlari bo'lgan. Demak, shu yerda barcha yoshlarga, bizni kuzatib turganlarga ham, sizga ham shunaqa tavsiya bo'ladiki, ota-ona qachon xotirjam bo'lar ekan, qachonki farzandiga 100% ishonsa. Demak, ota-ona qachon farzandiga ishonadi, qachonki farzand o'zini oqlasa, ota-onaning ishonchini oqlasa. O'shandagina ota-ona bemalol xotirjamlikka erishadi. O'shaning uchun aziz tomoshabinlar, Azizbek, demak, onangizni shunaqangi o'zingizni yutuqlaringiz bilan ishontiringki, onangiz sizga nisbatan xotirjam bo'lsin. Yaxshi, endi menga 1 yillik maqsadlaringiz haqida aytib bersangiz. Oldingizga 1 yillik maqsadlar qo'ydingizmi? Qo'ydim. Men shu 1 yil ichida Polshada o'qib, keyinchalik boshqa Yevropa kuchaygan masalan Germaniya yoki Italiya universitetlariga transfer qilmoqchiman o'qishimni. Va u yerda ham ishlab, ham o'qib pul topmoqchiman kontrakt to'lash uchun. Yaxshi. Nima uchun transfer? Hozir siz tanlagan universitet ham juda ham yaxshi universitet-ku. Vistula. Polshadan ko'ra baribir Germaniya kuchliroq deb o'ylaymanda. Germaniya universitetlari. Bu to'g'ri. Keyin Germaniyaning o'zini shart-sharoitlari ham, hayoti ham menga yoqadi. Odamlari samimiy ham. Qayerdan bilasiz? Germaniyaga boruvdingizmi? Yo'q, eshitganman ko'p. Eshitgansiz. Yaqinlarimdan. Yaxshi. Demak, hozir sizda tramplin tematikasini qilyapsizlar. Demak, azizlar, bizda konsaltingda shunaqa tema tramplin degan tushuncha bor. Ya'ni vaqtingiz kammi? Birinchi Polshani universitetiga kirib olib, u yerdan keyin Yevropani boshqa universitetiga pervod qilish. Demak, sizda ham hozir xuddi shunaqa holat bo'lyapti. Chunki bizga 1 yil oldin kelgandingiz, agar 2 yil oldin kelganingizda menimcha birdan eng zo'riga harakat qilgan bo'lardingiz, to'g'rimi? Yaxshi. Ana endi 1 yillikda, demak, transfer qilmoqchisiz. Ana endi bizga 2 yillik planlar haqida gaplashsak. 2 yillik planlaringiz qanaqa? Nimalarni yozib qo'y, yozib qo'yganmisiz o'zi maqsadlarni? 1 yil yozilgan, 2 yil. 2-chi yil yozilmagan, faqat 1 yillikni yozib qo'ygansiz. Hozir tushunaman. Lekin men tushuntirgandimki, hattoki 10 yillikni ham taxminan bo'lsa ham yozish kerak. Odam nimani maqsad qildi, qog'ozga yozish kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Aytgansiz. Qani, 2 yillik haqida gaplashaylik-chi? 2 yillik shu Germaniya universitetida o'qish, 2-3-chi, 4-chi kursdan o'sha Germaniya universitetida o'qish va o'zimga tajriba orttirish o'sha ishdan va u o'qishni bitirgandan so'ng Amerikaga magistraturaga o'qish. Magistraturada o'qish Amerikada. To'xtang, bu 2 yilda ichida bo'lmaydi-ku bu narsa. 2 yil emas, o'sha 2-chi, 3-chi, 4-chi kursda Germaniyada o'qish. 2-chi kursda esa o'zimga ish topib, o'sha ishni yaxshi o'rganib va o'qishni ham yaxshi o'rganib. Qanaqa ish? Pol yuvish, idish yuvish. Qanaqadir kompaniyadan ish. Yaxshi. Hozir qaysi sohada fakultetga topshirdingiz? Sun'iy intellekt sohasiga. Sun'iy intellekt. Demak, IT yo'nalishida ketmoqchisiz. Shunaqa. Juda ham yaxshi. Ana endi 2-chi yil haqida gaplashadigan bo'lsak, 2-chi kurslikda qanaqa endi ishxonalarda mo'ljal qilyapsiz? O'zi izlanish qildingizmi siz borayotgan davlatda qanaqa IT kompaniyalari bor ekan?
to'g'risini aytsam, IT sohasini o'zgartirmoqchiman. İkinci kursdan boshqa sohaga o'zgartirmoqchiman, boshqa fakultetga. Iya, nimaga? Germaniyada. Chunki Germaniyada biznes sohasi va sun'iy intellekt IT sohasiga qaraganda biznes sohasi kuchliroq rivojlangan Germaniyada o'ylashim bo'yicha. Xo'p, endi qaranglar. Biznes deganda nimani tushunyapsiz? Biznes ochib o'shani yuritish. Xo'p, agar siz IT sohasida kuchli bo'lsangiz, IT sohasida ham biznes qilsa bo'ladimi? Kuchli emasman-da, lekin. Endi noldan o'rganmoqchiman. Xo'p, 4 yil universitetda o'qiysiz, 4 yil davomida kuchayish mumkinmi? Mumkin. Nimaga shu haqida o'ylamayapsiz? Nimaga sohani tez o'zgartirish haqida o'ylayapsiz? Chunki biznes degani bu umumiy tushuncha. Kimdir marketing sohasini tanlayman deb, demak, marketing ham biznesni ichida. IT sohasini tanlayman deb, IT ham biznesni ichida. Demak, biznes bu yuqorida turadigan tushuncha bo'ladigan bo'lsa, qaysi sohani tanlar ekansiz, o'sha sohada biznes qilish mumkin. Demak, o'sha sohada biznes qilish uchun o'sha sohani zo'r o'rganish kerak. Demak, hozir siz Yevropani tanlaysiz. Yevropa bu shunaqangi imkoniyatlar eshigiki, bu yerdan unumli foydalanish kerak. Bizda ayrim O'zbekistondan borgan yoshlar borib ishlashim kerak, pul topishim kerak deb pol yuvyapti, idish yuvyapti, ofitsiantlik qilyapti, dostavkada ishlayapti, bir qayerdagi ishlarni qilyapti, taksilik qilyapti. Lekin bu yerdan tayyorlanib boringlar, universitetda o'qiyotgan paytda kompaniyalarga ishga kirib olish haqida. Kompaniyalar boshiga mayli tekinga ishlatadi. Internship degan programmalar bor. Ya'ni stajirovka. Kompaniyalar tekinga ishlatadi. Tekinga ishlash kerak. 3-4 oy bo'lsa ham tekinga ishlash kerak. Va o'zingizlarni ko'rsatishingiz kerak o'sha kompaniyaga va o'sha kompaniyadan keyin pullik ishga o'tish kerak. Tushuntiryapman-a? Zo'r. Endi Azbek, 10 yildan keyin o'zingizni qanaqa sohada va qay holatda ko'rasiz? 10 yildan keyin men o'zimni Amerikadan kelgan va O'zbekistonda hali ochilmagan biznesni ochish niyatidaman. Ya'ni qanaqa biznes? Avtomobil sohasi bo'yicha. Avtomobil zavodini olib kirmoqchiman O'zbekistonga. Masalan, Germaniyani Mercedes yoki Audi kabi kompaniyalarni O'zbekistonga olib kirib, zavodini O'zbekistondan chiqarmoqchiman shuni. Yaxshi. Demak, 10 yil ichida siz Yevropada va Amerikada ham tahsil olib, O'zbekistonga qaytgan paytingiz bo'ladi. Nima uchun O'zbekistonga qaytmoqchisiz? Ummatga foydasi uchun O'zbekiston. Ey gap yo'q. Ummatga qanday foydasi tegizmoqchisiz? Ularga ish beraman. Chetga chiqib ishlamaydi-da. O'shgan zavodimda masalan ish beraman. O'shda ishlab ham oilasi bilan yuradi O'zbekistonda. Chetga chiqishmaydi. Rossiya yoki Qozog'iston. Yoki Polsha masalan. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Demak, bizni kuzatib turgan yoshlarga qanaqa tavsiyalar bera olasiz? O'qinglar va chetga chiqib, chetda ham ko'rish kerak odam bor. Umr davomida, chunki chet davlatlarda fikr va atmosfera O'zbekistondan tubdan farq qiladi. Masalan, ko'p yoshlar savol berishyapti. Chet elda o'qishimiz uchun biz qaysi sinfdan tayyorgarlikni boshlashimiz kerak deb. Nima deysiz shu misolga? Menimcha eng qulayi 7 sınıf, 7 yoki 8 sınıf. Nima uchun? Chunki o'sha 10 sınıfgacha IELTS bilan SAT sinovisi, 11-si o'sha hujjat topshirish ishlari bilan mashg'ul bo'ladi. Viza yoki hujjat topshirish ishlari bilan mashg'ul bo'ladi. 11-si o'sha kech. Kech? Kech. Buni o'zingiz misolingizda ayta olasizmi? Ayta olaman. O'sha shuncha payt qaysidir ma'noda noto'g'ri yo'lda yurib yoki noto'g'ri emas qandaydir boshqa yo'l yo'nalishda yurib, keyin uje o'zingizni anglagan paytda kech bo'lganini sezib qoldingizmi? Sezdim. Qanday? Masalan, topshirmoqchi bo'ldim. Germaniya institutiga kirdim. IELTS talab qildi. IELTSim yo'q hali. 6.5 IELTS talab qildi. Amerikaga topshirdim, Amerikaga ham kirdim. Unda ham IELTS talab qildi. IELTSga IELTSim yo'q. IELTS darajaga deyarli yetdim, hali IELTS olish naqasam emasmanda, darajasi emas. Xo'p, bizga kelganingizda ingliz tili darajangiz qanaqa edi? Beginner edi. Endi ingliz tilni boshladingiz. Sentyabrda boshlagan. Sentyabrda uje bizda maktabda ingliz tilni boshladingiz. 11 sinf bo'la turib. 11 sinf. Lekin hozir mana 1 yil davomida, deylik 1 yil emas, qancha? 10 oy. 10 oy o'qigandan so'ng IELTS topshirishga harakat qilmadingizmi? Topshirmoqchi bo'ldim o'rtada, mana shu iyulga mo'jallashtirib turgandim.
o'sha keyin Polsha varianti kelib qolgandan keyin ko'rdim Polshada bezalis ham qabul qilar ekan, keyin Polshaga borgandan so'ng IELTS olib bo'lar ekan. Shundan so'ng fokusimni Polsha o'sha institutga topshirishga harakat qildim. Shuni qaratdim. Mhm. Demak, hozir ham agar IELTS topshirsangiz necha chiqadi deb o'ylaysiz? 5.5 chiqadi. 5.5 to'liq chiqadi. To'liq chiqadi. Agar shu fokusda chalg'imasdan turib IELTSni oxirgacha olib borganingizda necha chiqardi? Maksimum 6. 6 chiqardi. Yaxshi. Yaxshi. Demak, bu uchrashuvimiz, suhbatimizni hozircha yakunlaymiz. Lekin xudo xolasa siz bilan imkon qadar o'sha Yevropa davlatingizda, Yevropaga borganimda yana suhbat davom ettiramiz degan umiddaman. Va o'ylaymanki, 2 yildan so'ng sizning qarashlaringiz yana ham o'sganligini va hozirgi holatingizdan ancha katta farq sezilishini umid qilaman. Xohlas. Demak, azizlar, bugungi target tadqiqot ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Faqat bu ko'rsatuvimizga vergul qo'yamiz. Davomi yana 1-2 yildan so'ng aynan Azbekni o'zi bilan Yevropada uchrashib, imkon qadar davom ettiramiz suhbatimizni, ya'ni kuzatamiz qani hozirgi holat bilan 2 yildan keyingi Azbekni holati qanaqa bo'lar ekan. Sog' bo'linglar, target tadqiqot ko'rsatuvini kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat Azbek.